Hammaga salom do'stlar. G'olib bo'lishni yoqtiruvchi bolalar uchun bizdan ajoyib taklif. DataKids'dan endi sizda 3 oylik bepul ta'lim yetib olish imkoniyati bor. Qanday qilib deysizmi? Juda ham oddiy. Siz DataKids profiliga obuna bo'lishingiz, mana shu postingizda uchta do'stingizni belgilashingiz va mana shu postni o'z istoriyangizga qo'yib, DataKids'ni belgilashingiz kerak bo'ladi. Sovrinlarda esa 1-o'rin uchun 3 oylik, 2-o'rin uchun 2 oylik, 3-o'rin uchun esa 1 oylik bepul ta'lim. 4-chi va 5-o'rinlarga esa UltraXim qalamiga mansub Steve Jobsning kitoblari taqdim etiladi. Konkursda qatnashing, konkurs g'oliblari 1 noyabrda aniqlanadi.